Bugun chotki temani o'tamiz. Tochka kasaniya degan tema biznes tadbirkorlik uchun juda yaxshi instrument. Buni qo'llash kerak do'stlar. Shunchaki ko'rish kerak emas, ko'rib, bajarib qo'llanglar. Tochka kasaniya nima degani? Tegish nuqtasi, ya'ni sizning biznesingiz bilan sizning mijozingiz qayerda va qanday bir-birini bilib oladi. Misol uchun internet bitta tochka kasaniya. Flyer tarqatgan bo'lsangiz bilib keladi, bannerlar bo'lsa ko'chada keladi yoki TV reklama bo'lsa keladi va mashinangizga reklama yopishtirgan bo'lsangiz, uni ko'rib bilib keladi. Mana shunaqa tochka kasaniyani siz o'tirib, miyangizdan o'zingizni biznesingiz uchun 50 ta qo'pol qilib aytganda tug'ishingiz kerak. Yozishingiz kerak, o'tirib yozishga majbur yozishingiz kerak. Bizlar miyamiz juda tambal. Yo'q bunaqa 50 ta qayerdan yozaman dedi. Yozsa bo'ladi. Bizlar 60 talar yozganmiz o'zimiz darslarda. O'tirib yozasiz. Qarang, men bu yerda bitta mana bu bepul internet. Qolganiga pul kerak, ozmi ko'pmi? Lekin 50 ta 60 ta yozsangiz, buni ichida yarmi bepul bo'ladi. Uni ishlatish kerak. U shunchaki bepul instrument. Mijozlar o'zidan o'zi bilib ko'chadan kelmaydi. Hozir zamon juda konkurenti baland bo'lib ketgan. Sizdagi biznesingizda konkurentlar bor, boshqalarga borib qolishi mumkin. O'shaning uchun sizga kelishi uchun ular bilib kelishi kerak. Yana misol, bakal, ruchka, kepka, futbolka mana shunaqalar ham tochka kasaniyaga kiradi. O'tirib o'zingizni biznesingiz uchun tochka kasaniya 50 ta yozing va uni amalda qo'llashni boshlang, tez qo'llang. Hammasiga mablag' va kuch yetmasa ham nimadir qilishni boshlash kerak.